Qalaysan? Yaxshimisan? Yaxshimisan? Yoqma buni. Yo'q, o'chiray, havo yaxshi-ku. Issiq emasmi? Yo'q, нормальный. Yoqma buni. Ey, benzinim kam. Benzining kam? Ha. Ha, bo'pti, hayda. Как раз mahalladagi akalar so'rayotgandi. Qayerqa saunaga borsak bo'ladi, qayerqa parisga qilsak bo'ladi deb. Sani mashinangni ko'rsataveraman keyin safar. Hayda. Hop. Xatga boramiz. Ishlarni bitirgani boramiz. Shunos qizimni olaman-da, o'qishga tashlab qo'yib, keyin ishlar bitiramiz. Ha, sizni hali qizingiz ham bor aytgancha. Bugun ishlarni bitiramiz deb kelishmovmi deysan bilan? Yo, shunda hozir qizimni olaylik. Men tushib qolaman. Yo'q, ey. To'xtat, tushib qolaman. Yuvar, ey. To'xtat, tushib Borib qolaman. kelavering-lu. Assalomu alaykum, Nodir aka. Va alaykum assalom, o'tir. Azim aka, assalomu alaykum. Salom beryapti. Ha, mayli, e'tibor berma. Ketdimi? Konditsionerni yoqib oling. O'chirib qo'yamiz. Mayli, muzdekkina ketamiz. Ha, ja issiq edi-yu havo, ha? Yo'q. O'chirib qo'yamiz. Benzinimiz yetmay qolsa nima bo'ladi? Ko'chada qolib ketsak. Qo'yamiz. To'xtatma, tushib qolaman. To'xtatma, tushib qolaman. Qaqqa? Yoyim ilovanda. Tushib qolgan joyim cho't bo'lsa, qaytib mashinangga o'tirgan. Allohu akbar. Qatga, ey. Иди вон отсюда, блядь. Чёрт! Если